Bugun mana bizlarning uyga mehmonimiz pilotni o'zlari keldilar shaxsan. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Shu apparat sotilayotgan ekan, обзор qilib berish kerak ekan, shunga chaqirishdi uyga. Срочный обзор kerak edi, chaqirdi. Qani, bitta zavod qiling. Farasini bitta qo'shib yuboring, bitta dona. Voy. Ovozlari yaxshi lekin. O'chiring, o'chiring. Uy ichida turibdi, o'chirib qo'yavering buni. O'zi qizigan, qizdirish shart emas. Necha pulga beramiz aka uni? Buni kelishtirib beramiz, telefon qilishsa. Jigar, bosaverasizmi? Hojat, hojoni. Lekin mana shunaqa uyga qo'yib qo'yishga ham yaxshi narsada. Просто uyda turadi. Ko'rib turasizlar. Buni olib kirish ham oson bu. Aka. Ha, bitta o'zim olib kirdim. Ha, tamom. Chap qo'limga qolib. Traction control, ABS, ikkita silindr bo'ladi. 250 kub, ikkita silindr. Bobber. Bu o'chirib bo'lmaydi bu. Yo'q, hech kim uchirib bo'lmaydi. Shunisi bor lekin faqat bolalar shunisiga e'tibor beringlar. Qizdan uchiradigan bolalarga tavsiya berilmaydi.